Bunaqa kontent hali O'zbekistonda bo'lmagan. Biz Buxorodan Turkiyagacha elektromobilda, yo'q, Sparkda, yo'q, легендарный Damasda bormoqchimiz. Buxorodan Turkiyagacha umumiy 5000 kilometr va 5 ta davlatda aynan легендарный Damasda bosib o'tamiz. Bu davlatlar Qozog'iston, Rossiya, Gruziya, Ozarbayjon hamda Turkiyaning Istanbul shahri bo'ladi. Bu sayohat aniq O'zbekistonda bo'lmagan. Damasda Turkiyada hech kim bormagan. Qilolmaysan, uddalay olmaysan deyishingiz mumkin, lekin biz Allohga tavakkal qilib safarga chiqmoqchimiz va bizga motivatsiya bo'lishi uchun shu videoga like bosib, safarimizni kuzatish uchun menga obuna bo'lishni unutmang. Har bir bosilgan layklar bizga motivatsiya bo'ladi. Легендарный Damas bilan bo'ladigan safarimizda homiylik qilish istagida bo'lganlar quyidagi telefon raqamlari yoki direktimga murojaat qilishlaringiz mumkin. Homiylar diqqatiga, mashinada полный logolar yopishtirilgan bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar? Damas Turkiyagacha bora oladimi? Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz.